So'nggi 30 yil ichida ilk bor Fransiya prezidenti O'zbekistonga keldi. Ваш нынешний официальный визит является историческим событием. Merci beaucoup monsieur le président. D'abord merci pour Emmanuel Macron'ning tashrifi voqealari nega poytaxt emas Samarqandda bo'ldi? Sizlar bilan mazkur muloqotimiz ushbu ko'hna shaharda tashkil etilayotgani ham chuqur ramziy ma'no mujassam. Registon va boshqa tarixiy obidalarda birdaniga ikki prezidentni uchratgan sayyohlar taassuroti. Prezidentlar bilan uchrashish men uchun sharaf. Prezidentlarga tarjimonlik qilish bu qanchalik qiyin va zavqli. Eng kerakli shu hayajonni yenga olish kerak va o'z bilimingizga ishonsangiz hammasi yaxshi bo'ladi. Bugun haftaning shu va boshqa muhim voqealar haqida so'z yuritamiz. Assalomu alaykum. Efirda Yangi zamon dasturi, studiyada men Jahongir Olimov. Yakuniga yetib borayotgan hafta mamlakatimiz tashqi siyosati uchun muhim bo'lgan voqealarga boy tarzda o'tdi. Dastlab, ya'ni 1-2 noyabr kunlari Fransiya Respublikasi prezidenti Emmanuel Macron rasmiy tashrif bilan mamlakatimizda bo'ldi. Tashrif voqealarga o'tishdan avval Fransiya davlati, uning O'zbekiston bilan aloqalari, tarixi va so'nggi yillardagi ikki mamlakat munosabatlarining rivojlanish dinamikasiga qisqacha to'xtalib o'tsak. Fransiya geografik jihatdan G'arbiy Yevropa mintaqasida joylashgan, siyosiy jihatdan Yevropa ittifoqi va butun dunyoda katta nufuzga ega bo'lgan, Birlashgan Millatlar Tashkiloti Xavfsizlik Kengashi a'zolaridan biri bo'lgan, iqtisodiy qudrati bo'yicha esa dunyoda 4-o'rinda deya baholanadigan mamlakatdir. O'zbekiston va Fransiya o'rtasidagi munosabatlar tarixi haqida gap ketar ekan, bunda Temuriylar davridagi aloqalar alohida o'rin tutadi. Jumladan Sohibqiron Amir Temur va Fransiya qiroli Karl 6 o'rtasidagi faol yozishmalar tarix ixlosmandlariga yaxshi ma'lum. Bugungi kunda Fransiya milliy arxivida saqlab kelinayotgan ushbu yozishmalarda Sohibqiron va Karl 6 siyosiy masalalar bilan bir qatorda savdo-iqtisodiy aloqalarga ham katta e'tibor qaratganlar. Buyuk ajdodimiz dunyoga mashhur davlat arbobi, yengilmas sarkarda Amir Temur Fransiya qiroli Karl 6-ga yo'llagan maktubida shunday yozgan edi. Siz aloh hazratlari yurtimizga o'z savdogarlaringizni yuboring. Biz ularga hurmat ehtirom bilan munosabatda bo'lib, tajovuz va zararlardan himoya qilamiz. Zero dunyo savdo ahli bilan oboddir degan ibratli so'zlari bugungi kunda ham o'z dolzarbligini yo'qotgani yo'q. Temuriylar davrida boshlangan munosabatlar mustaqillik yillarida ham davom etdi. Fransiya va O'zbekiston o'rtasidagi diplomatik aloqalar 1992 yilning mart oyida o'rnatilgan. 1994 yilda esa prezident Fransua Mitteran O'zbekistonga kelgan edi. Ammo shundan keyingi 29 yil davomida Fransiyadan O'zbekistonga oliy darajadagi tashriflar bo'lmagan. Mais je veux ici dire très solennellement devant nos entreprises aytib o'tishim kerakki, sizning mamlakatingizda islohotlar yangi bosqichga chiqqan. Aucun président français n'était venu dans la région depuis François Mitterrand. Prezident Mitterranddan keyin biron-bir Fransiya prezidenti bu mintaqaga tashrif buyurmagan edi. Biz albatta buni to'g'irlaymiz. Fransiyadek katta davlat va Macrondek Yevropaning nufuzli liderlaridan birining O'zbekistonga kelishi va mamlakatimizdagi islohotlar, ochiqlik siyosatini samimiy fikrlar bilan e'tirof etishi o'z-o'zidan bo'ladigan voqea emas. Aytib o'tganimizdek, oxirgi 30 yil ichida Fransiya yetakchilaridan hech biri O'zbekistonga kelmagan edi. Shu o'rinda ta'kidlash kerak, mamlakatimiz oxirgi yillarda olib borayotgan ochiqlik va pragmatik tashqi siyosat Yevropada ham e'tirof etilyapti va ushbu mintaqa mamlakatlarining Markaziy Osiyo va uning qoq o'rtasida joylashgan O'zbekiston bilan munosabatlarni yaxshilash bu yerga investitsiya kiritishga bo'lgan qiziqishi istagi ortib boryapti.
Fransa hattoki O'zbekiston bilan aloqalarni strategik hamkorlik darajasiga olib chiqish niyatida. Bu haqida Makronning o'zi ham tashrif davomida aytib o'tdi. Tashrif voqealarining Samarqandda o'tishi esa bejiz emas, boisi Fransa yetakchisining mamlakatimiz boy tarixiga bo'lgan qiziqishi juda katta. Emmanuel Macron Samarqanddagi bir qator tarixiy obidalarni ko'zdan kechirish istagini shaxsan bildirgan va shundan kelib chiqqan holatda tashrif voqealari Samarqandda tashkil etildi. Biz odatdagidek jarayonlarni bevosita kuzatdik va ushbu tashrifning eng muhim jihatlari va eng qiziqarli voqealariga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Noyabr oyining 1-chi sanasi Samarqand xalqaro aeroportiga O'zbekistonning 1-chi raqamli borti kelib qo'nganiga bir necha soat bo'ldi. Bu gullar Fransa prezidenti uchun atalgan. Uni o'zbek milliy libosida bo'lgan ushbu qiz taqdim etadi. Siz bo'lasiz. Biroizmi yoki kechirgiz bor? Yo, faqat o'zim. Oldin ham biror rahbarni kutib olishda qatnashganmisiz? Yo'q, birinchisi. Qanaqa his qilyapsiz? Ozgina hayajon bor. Manzilda faxriy qorovul askarlari ham saf tortgan. Aeroport binosiga kirish eshigi oldida turgan ushbu ikki askarning bir-biriga juda o'xshash ekanligi e'tiborimizni tortdi. Bitta savol bersam mayli, muhormilar, assalomu alaykum. Bir-biringizga rosayam o'xshar ekansizlar. Mabodo anu egiz emasmisizlar? Hasan Husanmiz. Kim Hasan? Men Husanman. Siz Hasan. Aslida eshikni ochib rahbarlarni, Fransa prezidentini rahmat, eshikni ochib beramiz, kirgizib olamiz. Birinchi qatnashchilar buni tadbirlarda yo? Yo'q. 5 yildan beri shu sohada ishlaymiz. Juda ko'p prezidentlarni kutib olgansizlar demak. Shunaqa. Aeroportda Fransiya prezidentini kutib olishga barcha narsa shay holatda. Oliy martabali mehmonni ko'pchilik qatori jurnalistlar ham kutmoqda. Soat millari 21:00 ga yaqinlashganida Fransiya bayrog'i tasviri tushirilgan samolyot Samarqand xalqaro aeroportiga kelib qo'ndi. Emmanuel Macronni aeroportda O'zbekiston bosh vaziri Abdulla Aripov kutib oldi. Shundan so'ng Fransiya prezidenti uchun ajratilgan kortej Registon majmuasi tomon yo'l oldi. Registon majmuasida Fransiya yetakchisini prezident Shavkat Mirziyoyev qarshi oldi. Alohida ta'kidlash kerak, ikki davlat rahbarlari juda iliq salomlashdilar. Давно уже. Это 2018-yilda O'zbekiston prezidentining Fransiyaga ilk tashrifi chog'ida Yelisey saroyida yetakchilarning uchrashuvidagi salomlashishni rasmiy, 2022-yildagi tashrif vaqtidagisini esa do'stona va bu yilga Samarqanddagisini qadrdonlardek salomlashish deb baholash mumkin nazarimizda va bu jarayon O'zbekiston-Fransiya munosabatlarining holatini ham o'zida aks ettiradi deyishimiz mumkin. Tungi chiroqlar bilan yoritilgan Registon majmuasining ulug'vorligi va go'zalligi mehmonlarda katta zavq uyg'otdi. Shu yerda Shavkat Mirziyoyev va Emmanuel Macron birgalikda suratga tushdilar. So'ng prezidentlar Buyuk Ipak yo'li xalqaro turizm markazidagi Boqiy shahar tarixiy etnografik majmuasida bo'ldilar. Rahmat sizlarga, rahmat. Sog' bo'linglar. Merci beaucoup. 2 noyabr Buyuk Ipak yo'li xalqaro turizm markazidagi kongress markazining hovlisida old qatorda faxriy qorovul askarlari, ularning ortidan harbiy orkestr saf tortgan. Bu degani birozdan so'ng ushbu manzilda Fransiya Respublikasi prezidentini rasmiy kutib olish marosimi boshlanadi.
Bugün 2 noyabr. Meteorologlar bu sanada yağmur yağışını prognoz qilgan bo'lishiga qaramasdan havo anchagina ochiq va quyosh charaqlab turibdi, ko'rib turganingizdek. Ostonadan farqli ravishda Samarqand Fransiya prezidentini ochiq chehrali ob-havo bilan qarshi olmoqda. Samarqandning ob-havosi fransiyalik jurnalistlarga ham ma'qul kelganini ularning kayfiyatidan sezish mumkin. Hello. Hello. Manzilda avval Fransa, so'ngra O'zbekiston delegatsiyasi vakillari hozir bo'lishdi va masofadan turib bir-birlari bilan salomlashib ham oldilar. Kongress markazini eshigini oldida turgan 2 nafar faxriy qorovul askarlari shay holatda va bu degani deyarli bir necha soniyalardan so'ng demak marosim boshlanadi va xuddi shu gapni aytishimiz bilanoq marosim boshlanib ketdi. Prezidentlar Shavkat Mirziyoyev va Emmanuel Macron guvoh bo'layotganingizdek kongress markazidan chiqib kelmoqdalar. Hozirgina O'zbekiston hamda Fransiya davlat madhiyalari jarang sochdi. Undan so'ng faxriy qorovul rahbari Fransiya prezidenti Emmanuel Macronga raport berdi va undan so'ng ikki mamlakat yetakchilari Shavkat Mirziyoyev hamda Emmanuel Macron demak bu yo'lak bo'ylab yurib o'tmoqdalar. O'zbekiston va Fransiya prezidentlari rasmiy delegatsiyalar a'zolarini qutladilar va shundan so'ng muzokaralar boshlandi. Ваш нынешний официальный визит является историческим событием. Это первый визит главы Франции за прошедшие почти 30 лет взаимодействия совместно. И он совпал с юбилеем договора о дружбе и сотрудничестве между нашими странами, принятого в сентябре 1993 года. Merci beaucoup, monsieur le président. D'abord, merci pour... Katta rahmat, janob prezident. Samarqandda kecha oqshomdagi va bugungi ajoyib qabul uchun tashakkur. Muloqotlarimiz juda samarali kechgani, munosabatlarimiz sizning o'tgan yili Fransiyaga rafiqangiz va katta delegatsiya bilan birgalikda amalga oshirgan tashrifingizdan so'ng davom etayotganidan mamnunman. Siz mamlakatingizning tashqi dunyoga ochilishi va transformatsiyasi yo'lida muhim islohotlarni amalga oshirdingiz. Biz sizni qo'llab-quvvatlaymiz. Muzokaralar davomida yetakchilar ikki tomonlama munosabatlarni strategik sheriklik darajasiga ko'tarishga kelishib oldilar. Ishbilarmonlar o'rtasidagi sheriklikni ilgari surish uchun O'zbekiston-Fransiya savdo palatasi ishga tushishi hamda Toshkentda Business France agentligining ofisini ochish rejalashtirilayotgani e'lon qilindi. Muzokaralar yakunida prezidentlar Shavkat Mirziyoyev va Emmanuel Macron qo'shma bayonot qabul qildilar. Hujjatda ikki davlatni o'zaro munosabatlarini strategik sheriklik darajasiga ko'tarish niyati qayd etilgan. Bundan tashqari prezidentlar huzurida moliya, ta'lim, madaniyat va ikki tomonlama hamkorlikning boshqa yo'nalishlari bo'yicha 8 ta hujjat imzolandi. Accompagner le président de la République alors monsieur François Mitterrand 1994-yilda O'zbekistonga o'sha vaqtdagi prezident François Mitterrand bilan birinchi bora kelgan edik. Biz 10-chi bor ishchi delegatsiya tarkibidamiz. 2 bor Fransiyada O'zbekiston prezidenti Mirziyoyevni qabul qildik. Va albatta bu fransuz korxona va kompaniyalari uchun juda ham muhim tashrif. Bu yerda allaqachon faoliyatini boshlagan, so'nggi 6 yildan buyon ishlab kelayotgan kompaniyalar uchun esa yangi daraja. Biz hamkorligimizni yanada rivojlantirishga umid qilamiz. Bu albatta qishloq xo'jaligi, sog'liqni saqlash, shahar infrastrukturasi energetika, ya'ni prezidentlar tomonidan ilgari surilgan yashil energetika sohalarini nazarda tutadi. Avval ham bu haqida aytib o'tganmiz. O'zbekiston turli qazilmalarga boy mamlakat va bu yo'nalishda ham munosabatlarni rivojlantirishga umid qilyapmiz. Ushbu tashrifning alohida e'tiborga molik jihati shundaki, Emmanuel Macron O'zbekistonga o'zi bilan Fransiyaning 50 dan ziyod yirik kompaniyalari va bank moliya institutlari vakillari, yetakchi biznesmenlarni olib keldi. Maqsad esa mamlakatimiz iqtisodiyotiga yanada ko'proq investitsiya kiritish. Zero so'nggi vaqtlarda O'zbekiston xorijiy sarmoyadorlar uchun jozibador va ishonchli maydonga aylanmoqda. Tashrif doirasida bo'lib o'tgan qo'shma biznes forumda bu jihatlar e'tirof etildi. Bugun bu yerda o'z sohasi bo'yicha dunyoning global yetakchilari bo'lgan ilg'or kompaniya va banklar rahbarlari to'plangan desam mubolag'a bo'lmaydi. Ularning barchalariga yana bir marta men sizlarga ishontirib aytmoqchimanki, biz sizlarga O'zbekistonda hamkorligimiz nuqtai nazardan katta-katta sharoit yaratishga tayyormiz.
Monsieur le président, je vais être très simple et très direct. Hurmatli prezident, ochiq gapirmoqchiman. Vous avez entrepris une politique qui est claire. Siz 7 yildan beri ochiq siyosat olib bormoqdasiz. D'apaisement et de stabilité régionale. Bu mintaqani tinchlantirish va barqarorlashtirish orqali iqtisodiyotni ham rivojlantirish siyosatidir. Biz bu siyosatni qo'llab-quvvatlamoqchimiz va amalga oshirishda sizga yordam bermoqchimiz. Xitoy Xalq Respublikasi raisi Si Szinpin, Qozog'iston Respublikasi prezidenti Qasim Jomart Tokayev, Belarus Respublikasi prezidenti Aleksandr Lukashenko Kongress markazi hovlisidagi ushbu mo'jazgina bog'da jami 15 ta mamlakat yetakchilari tomonidan o'rnatilgan, ya'ni o'tkazilgan daraxtlar bor. Endilikda ularning soni 16 ta bo'ladi. Birozdan so'ng prezident Emmanuel Macron ham ushbu bog'ga daraxt o'tkazadi. O'zbekiston va Fransiya bayroqlari o'rnatilgan bu avtomashina va kortejdagi boshqa barcha mashinalar harakatlanishga shay holatda, chunki kongress markazida bo'lib o'tgan oliy darajadagi muzokaralar va boshqa tadbirlar yakuniga yetdi. Birozdan so'ng kortej ikki mamlakat yetakchilari, prezidentlar Shavkat Mirziyoyev va Emmanuel Macronni Samarqand shahridagi tarixiy obidalar, yodgorliklar tomon olib boradi. İki davlat rahbarları dastlab Fransuz Alyansının Samarqand şahırdagi filialiga tashrif buyurdular. Assalomu aleykum. Xush kelibsiz. Bonjour et bienvenue à Samarqand. Bu yerda fransuz tili va adabiyoti bo'yicha o'quv kurslar tashkil etiladi. Markaz 200 nafargacha fransuz madaniyatiga qiziquvchilarni qabul qila oladi. Bu yerda til o'rganayotgan yoshlar prezidentlarga o'z bilimlarini o'zbek va fransuz tilidagi qo'shiq orqali namoyish etdilar. Oq yurgakka o'ragansan o'zing bizni. Oq yuvib oq saragansan o'zing bizni. Beshigimiz uzra bedon ona bo'lib kunimizga yara Prezident Shavkat Mirziyoyev ushbu markazning ochilishi haqida so'z yuritar ekan, uni tarixiy voqea sifatida baholadi. Bizning yoshlarimiz bugungi kunda fransuz tiliga bo'lgan e'tibori, fransuz tilini o'rganishini xohishi juda baland. Shuning uchun bugun mana Samarqand markazida Fransuz alyansini Macron janoblarimiz bilan ochishimiz bu tarixiy voqea. Xudo xolasa shunday vaqtlar keladiki, sizlar ham Fransiyaga borib katta-katta rahbarlar bo'lib vizit bilan borganlaringa tarjimon sizlarga kerak bo'lmaydi. Shu o'rinda tarjimonlar xususida so'z ketganida davlat rahbariga tarjimonlik qilishdek o'ta mas'uliyatli vazifa zimmasida bo'lganlar haqida qisqa to'xtalib o'tsak. Biz tashrif voqealarini yoritish davomida ulardan biri Dilshod Ahmedov bilan suhbatda bo'ldik. Fransiyaga borganmiz, Saudiyaga borganmiz, Istanbulga borganmiz. Aynan fransuz tilidan tarjimadamisiz yoki boshqa tillarda ham? Faqat fransuz tilidan tarjimoni. Ko'p davlatlarda birga bo'lganmiz, davlat tashriflarida va O'zbekistonda bo'lgan uchrashuvlarda ham ishtirok etib turamiz. Prezidentlarga tarjimonlik qilish boshqa odatiy tarjima ishlaridan anchayin farq qiladi, deydi suhbatdoshimiz bizga bergan intervyusida. Eng keraklisi shu hayajonni yengib olish kerak va o'z bilimingizga ishonsangiz, hammasi yaxshi bo'ladi. Siz ulgurasizmi eshitishga mana rahbarlar gapirayotgan paytda? Bir paytda hamma eshitib, uni doğru yetkizib berish kerak. Qanaqadir kutilmagan holatlar bo'lganmi misol faoliyatingiz davomida? Bo'lgan, o'shaning uchun men bloknot olib yuraman, har doim yonimda. Esimda qoladigan eslab qolaman, esimda qolmaydiganini men kalit so'zlarni bloknotimga yozib olaman va imkon qadar barcha aytilgan gaplarni yetkazishga harakat qilaman. Shundan so'ng prezidentlar Mirzo Ulug'bek rasadxonasi va muzeyini borib ko'rishdi. Mehmonlar muzeyda Mirzo Ulug'bek davriga oid ashyolar, kitoblar, qo'lyozmalar, asl nusxadagi kvadrant asbobini ko'zdan kechirdilar. Ikki davlat rahbarlari borgan navbatdagi manzil Amir Temur maqbarasi bo'ldi. O'zbekiston va Fransiya prezidentlari kelganida manzilda bo'lgan sayyohlar o'z hayajoni va quvonchini yashirmadilar. Oliy martabali mehmonga buyuk sohib Qur'onning hayoti, harbiy mahorati, bunyodkorlik ishlari haqida so'zlab berildi.
davlat rahbarlari Registon majmuasida ham bo'ldilar. Guvoh bo'layotganingizdek, biz ayni daqiqalarda Registon majmuasidamiz va oldindagi juda ko'plab insonlar orasida O'zbekiston hamda Fransiya prezidentlari bor. Gap shundaki, Fransiya prezidenti tashrifining ikkinchi kuni yakunida ham Registon majmuasiga kirishni ixtiyor etdi va bu vaqtda Registonda bo'lgan mahalliy va xorijlik ko'plab sayyohlar kutilmaganda bu yerga tashrif buyurgan prezidentlar Shavkat Mirziyoyev hamda Emmanuel Macronni ko'rdilar va tabiiyki jarayonlarni katta qiziqish bilan kuzatdilar. Registondagi mahalliy va xorijlik sayyohlar O'zbekiston va Fransiya yetakchilarining tashrifini nafaqat shunchaki kuzatish, balki davlat rahbarlari bilan salomlashib, ular bilan qisqa muloqot qilishga ham muyassar bo'ldilar. Men Mushtabo Valizoda. Men aslida fransiyalikman va Parijdagi universitetlardan birida talabaman. Hozirda vaqtinchalik faoliyatimni Dushanbedagi Fransiya elchixonasida olib boryapman. Prezidentlar bilan uchrashish men uchun sharaf. U bilan suhbatda Yelisey saroyi, ya'ni prezident saroyining diplomatik bo'limida amaliyot o'tasam bo'ladimi deb so'radim va u bu taklifni qabul qildi. Mehmonlarga Samarqandning tashrif qog'oziga aylangan Registon ansamblidagi Mirzo Ulug'bek, Sherdor va Tillakori madrasalari, u yerdagi ajdodlarimizning me'morchilik an'analari, peshtoqlardagi naqshlar va ma'nolar haqida so'zlab berildi. So'ng ikki davlat rahbarlari Shohizindaga bordilar. Sayyohlar shahri bo'lgan Samarqanddagi ushbu tarixiy obida ham bu paytda katta-yu kichik turistlar bilan gavjum edi. Prezidentlar majmuani ko'zdan kechirish barobarida sayyohlarga yaxshi kayfiyat ham ulashdilar. Shu bilan Fransiya Respublikasi prezidenti Emmanuel Macronning O'zbekistonga amalga oshirgan ilk va tabir joiz bo'lsa tarixiy deyish mumkin bo'lgan tashrif yakunlandi. 2 kun davom etgan ushbu tashrif tadbirlarga, uchrashuvlarga, muzokaralarga va boshqa turli hayajonli voqea va tadbirlarga boy bo'ldi deyishimiz mumkin va tashrif voqealarining shu darajada qizg'in va yorqin bo'lganining bir misoli Emmanuel Macron tashrif dasturidan belgilanganidan 3 soat kechroq, demak, o'z yurtiga uchib ketmoqda va ta'kidlashimiz kerak, tashrifning eng muhim voqealaridan biri shundaki, O'zbekiston hamda Fransiya o'zaro munosabatlarni strategik sheriklik darajasiga chiqarishga kelishib oldilar. Guvoh bo'layotganingizdek, Samarqand xalqaro aeroportida oliy martabali mehmonni davlatimiz rahbari Shavkat Mirziyoyevning shaxsan o'zi kuzatib qo'yapti. Ikki mamlakat yetakchilari tashrif avvalida qanday iliq salomlashgan bo'lsalar, tashrif yakunida ham xuddi shunday iliq va do'stona xayrlashmoqdalar. Emmanuel Macron samolyotga chiqish oldidan dastlab ikki mamlakat rasmiylari, so'ngra prezident Shavkat Mirziyoyev bilan avval birinchi marta va qisqa suhbatdan so'ng yana bir marta do'stona xayrlashdi. Bortga chiqib ketar ekan Macron trapning yarmiga yetganida ortga qayrildi. Va yana bir necha qadam yuqoriga ko'tarilib, ikkinchi marta ham ortga qaradi va davlatimiz rahbari bilan xayrlashdi. Shundan so'ng samolyot Fransiya poytaxti tomon uchib ketdi. Jahongir Olimov, Sanjar Shermuhammadov, Yangi zamon dasturi uchun. Siz Yangi zamon dasturini tomosha qildingiz. Boshlanayotgan hafta omadli va barokatli kelsin. Omon bo'ling.